Assalomu alaykum. Hop, Shamshiboy bozoriga chiqqanmiz. Bizga ishonchli MDF крашеный ishi kerak deydiganlarga sifatli izlab topib qo'ydik. Ishonchli, sifatli ishlari ham mana ko'rishingiz mumkin. Bularni kvadrati 1 million 600 ming so'mdan. U yog'i kelishuvga qarab, asosan buni endi materialini har xili bor. Qalin, параш, siz aytgan modelingizga и qalin параш liga qarab narxlar o'zgaraveradi. Bemalol pastda nomerlarni yozib qoldirib qo'yamiz. Aloqaga chiqib, kelishib nima qilib olaverasizlar. Ishlari ishonchli, sifatli. Biz endi yoshligimizdan tanib bilgan usta Hoji aka o'zlari, bemalol aloqaga chiqib, murojaat qilaverasizlar. Ishlarni sifatli, chiroyli qilib bitkazib beradilar. Xudo xohlasa, ishlarni ko'rib turibsizlar, juda ham sifatli holatda.